Assalomu alaykum YouTube'dagi Jasur kanali ashaddiy obunachilar va meni kuzatib borayotgan barcha vatandoshlar. Bugungi videorolikimiz ikkita kanalga bo'ladi, Jasur va Nurmatov TV kanallariga. Xo'p, bugungi videomiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Chorshava Molqo'y bozoridagi 1-iyul kunidagi narx-navolar bilan tanishib borishingiz mumkin. Videolarimizga yoqsa like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Qo'ldan kelgancha bozordagi haqqoniy bo'lgan narxlarni olib ko'rsatishga harakat qildim. Hoş etkenimizde videolarınızı yoksa like basıp abone olmayı unutmayın. Kanalımıza kim ki yangi bulsa patlatsa tükmasını basıp kongru açanı izi koyun. Şunda kanalımıza koyulgan videolardan birinçilerden bulup baka var bulup arasılar. Sizge kaysa turdaki videoları ile kılıp çıkışlamın komentere de yazıp kalırsalar ingiz. Uçı sizlerin fikir ve mülahazaların ingizi inobat kalırgan holda videoları ile kılıp çıkışı hareket kalaman. Hop. Birincisiga videolarımızı boğaz variantı ve enabola variantı. Boladan ajragan sigirlarimiz, suti bor sigirlarimiz, yosh ko'cha dog'onadan ko'cha novoslar va katta novoslar. Oxirida esa qo'y qo'zilar narxlari va parandalar narxlarini qo'yib o'tganmiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, o'zlaringiz narx-navolarni boshqa bozorlar bilan taqqoslab ko'ringlar. Hani biz boshladik. Mana Yozyovonni oldi ola paroda sigirlaridan tepalari. Arka tarafları. Huzurunu alıp kurtatalım. Bozorumuz yeniden başlandı. Ertaroq gelip syomkalarni qilib sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Obunachilar, hozir narxlar bilan so'rab tanishtirib boramiz. Assalomu alaykum aka. Aka, bozorimiz sigirimizni savdo qildim yo endi boshlandi? Qancha deyapsiz? 25. 25 kami bormi? Nechta tuqqan? 3-siga bo'g'oz. Obunachilar. Üçüncüga bo'g'oz variantidan. Necha oylik bo'g'oz? Necha oylik bo'g'oz? 10 kun ishlab tug'adigan variantidan. Abba, yelimlari yaxshi holatda. Sigirimiz. Mana obunachilar, simental paroda sigirlarimizdan hozir narxlari bilan tanishtirib boramiz. Oldin orqa taraflari, yon berlari bilan olib. Suyaklari butun. Sonra aka, bozor savdo qildim sigirlarimizni. 3000 bermadingiz. Bular necha yashar hozir yoshiga? 2 yashar. Bo'g'ozmi bular hozir? 2 oylikdan. 2 oylik bo'g'oz. Nima so'rayapsiz bular? Jipiga 17 million chizmay qolishdi. Bermadingiz. 2 oylik bo'g'oz variantidan 5 litr suti bor ekan. Mana obunachilar, simental paroda. Jubiga 17 milyon 300 bin so'm savdo bo'pti, berilmayapti mana sigirlarimiz. Mana o'zimizning jaydari olaparoda. Bu ham bo'g'oz variantidan. Suyaklari butun. Sigirimizi. Ha, iki de. Monozun narxlarini sizlarga tanıştırıp boramız. Selamun aleyküm aka. Yaxshimisiz? Aka, bozor savdo qildim sigirimizi. 12 milyon savdo bo'ldi, berilmadi. Bu necha oylik bo'g'oz? Tug'adi, 20 kun. 20 kun tug'adi. Nechinchi bolasiga hozir? 3-siga. 3-siga 20 kun ichida tug'adi. Bu ikkinchisi. Endi. Bu nechinchi bolasiga bo'g'oz hozir? 2-siga. 2-siga bo'g'oz necha oylik? 7 oylik. 7 oylik. Qancha deyapsiz narxini o'zingiz? 13 million. Mana obunachilar, 13 million kami bor deyapti ekan. O'zimizning qora paroda sigirlardan.
sizlarga yana ola paroda sigirlarimizni ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Aka bozor savdo qildim sigirlarimni endi. Qancha deyapsiz? 12 milliondan donasiga. Necha oylik bo'g'oz bular hozir? 8 oylik bo'g'oz. Nechinchi bolasiga bu birinchi ola sigirimiz? 4-chisi, 3-chisi mana bu. Bunisichi? Bu ham. Ana obunachilar 12 million kam bor deyapti ekan o'zimizda ola parroda. Jaydari sigirlardan. Ana obunachilar İna bola varianti ham o'tib keldi. Yana sigirlarimizdan hozir bolachasi. Bolajincha bolachasi mana. Bolachasi bolajincha. Yelimlari o'rtacha sigirlarimizdan. Suyaklari butun. Assalomu alaykum aka. Aşkımız aka. Aka bozorimiz savdo qildimi sigirimizni? Savdo qilishyapti. Qancha deyishdi hozir? 10 million so'rashyapti. 10 million so'rashyapti, berilmayapti. 12 kami bor. Bu nechinchi bolasiga hozir bu? 2-chi bolasi. 3-chi bolasi. Xo'p. 5-6 litr. 5-6 litr suti bor. Ana bu narsalar 5-6 litr suti bor variantidan. Bolachasi necha oylik? 1 oylik bo'lib qoldi. Ana bolachasi 1 oylik bo'lib qoldi deyishadi. O'g'onajincha. Anglamaslar. 10 milyon son baho aytishibdi, berilmayapti 10 milyon so'mga, 12 milyon so'm kam bo'ladi deyapti. O'zimizning jaydari qora sigirlardan. Mana ikkinchi sigirimiz nisbatan sal semizroq, eti ham joyida. Orqa taraflardan ko'rishingiz mumkin. Yaxshi holatdagi sigirlarimizdan. Buni ham bolachasi qo'nadi. Ikkinchi tug'ishiga bu? Ha, ikkinchi tug'ishiga. Ikkinchi tug'ishi. Qancha suti bor sigirimizda? 12 litr beryapti. 12 litr beryapti hozirda. Bozor savdo qildimi? Qilyapti. Qancha baholadi? 14.5. 14.5 berilmadi 14.5 ga. Ana bunacha bolachasi necha kunlik bu? Bolachasi 1 haftalik. 1 haftalik bolachasi mana. Sigirimizni yaxshilab ko'rib olishingiz mumkin. Narxlari bilan tanishib oldingiz. Yaxshi holatdagi sigirlardan. Mana bu narsalar ena bola variantidan yana. Hozir narxlar bilan tanishamiz. Aka, bozorimiz savdo qildimi sigirimizni? Sizdagi endi kirib keldi. Sen turibsiz. Bolachasi necha kunlik bu? Bolachasi bor 15 kunlik. 15 kunlik. Qarovsiz qo'yon bor. U qancha suti bor sigirimizda? Hozirga 10 litr. 10 litr bolasidan qolgan suti hozirda. Boladan qolgan suti 10 litr. Bozorimiz qancha savdo qilgan endi bo'ladi? Endi bo'ladi. Siz qancha deyapsiz hozir? 15 million baho. 15 million aytyapsiz baho mana. Nechinchi bolasiga bu hozir? 5-chisiga. Mana bu narsalar dicha qarovsiz qolgan ekan sigirimiz 10 litr suti bor. Bolachasi 15 kunlik sigirimiz yaxshi holatda. O'zimiz jaydari ola paroda. Bizni yerdamanga juda ham ko'p chiqadi ola paroda sigirlar. Boshqa bozorlarga qaraganda savdosi zo'r yuradi. Mana sigirlarimizni narxlari bilan tanishib oldingiz. 15 million so'm kam bor deyapti ushbu sigirlarimiz. Shu 12-13 million so'm atrofida sotib olishingiz mumkin. Bolachasi qo'najinmi? Novoz. Bolachasi novoz. Mana sigirimiz. Bozorimiz qancha savdo qildi uka? Ushbu savdo qildi bola. Hozir bozor savdo qilamanmi uni? Bilishyapti. Qancha deyishdi hozirda? 12. 12 berilmayapti 12 millionga. Bu nechinchi tug'ishiga hozir?
Üçüncüsüge. Kaç stüva var ki? 10 tane stüva, 8 tane veriyor abi. 8 tane veriyor abi. Sınaşken veriyor abi mı? Veriyor abi. Sınaşken veriyor abi. Şu sigirimiz. Bolakçası ne olur? Bolakçası ne olur? Uğrak. Uğrak bu ha? Ana. Sigirimiz yaxshi holatda. Ushbu sigirimiz qancha dedingiz? 17 million deyapti. Aha. Nechinchi bolasiga bu? 3-chisiga. Bolachasi ushbu. Yovozcha. 2-chisi bu. Nimasi? Bunisi. Qancha? 20 million deyapti chekan. Bolachasi qonajinmi? Qonaj. Qancha suti bor bularda hozir? Bunisi 18 tagacha beryapti. Narigisi 15-14 yashnaqa. Aha. Narigi sigirlarimizchi hozir borib ko'rasiz, yaxshi ko'raman. 5 litr beryapti, bolasi nima bo'lsa. Bola suruv desa, qancha suti bor? Sini 10 taga beraveramiz, 12 tagacha kelyapti. Narxi qancha? Narxi qancha narxi? Narxi 14 million kamroq. 14 million kamroq. Hozir ushbu sigirimiz yangi olindi, hozir. Mana sigirimiz olindi. 11 million 100 ming so'mga hozir olindi bozordan. Mana bunachilar. İkinci bolası 10 litre sütü var. Sigirlerimizin halatları yaxşı. Ortadaki sigirlerden. Ana obunachilar bozordagi eng katta sigirlarimizdan Golden Parola. Kameraga ham zo'r o'sig'yapti. Uzoqdan olingan holatida ham. Orqa taraflardan olib ko'rsatamiz hozir. Bolachasi g'unajin. Hozir narxlar bilan sizni tanishtirib boramiz. Assalomu alaykum. Aka, bozorni savdo qildimi? Yo'q, endi. Endi qancha deyapsiz sigirimizni? 32. Bolasi necha oylik bu hozir? 11. 11 oylik bolasi. Nechinchi tug'ishiga hozir? 2-chi. 2-chisiga suti bormi? 12 ta 15 tagacha beradi. 12 ta 15 tagacha suti beradi. Ana obunachilar. Narxini qaytarib olgan qancha deysiz? Bu aytayotganimiz 32 million. 32 million. Hoppa, bozordagi eng katta sigirlardan. Tak tak. Hoppa. Bu 32 million qani bor deyapti. Obunachilar, mana yana Golden Parola sigirlarimizdan. Yana bola variantidan hozir narxlar bilan sizlarni tanishtirib boramiz. Assalomu alaykum aka. Aka, bozorimiz savdo qildimi? Ha, endi qancha deyapsiz bu? 20 million. 20 million bolachasi bu novosmi? 16. 16. Necha oylik bolachasi hozir? 2 oylik. 3 oylik. Hop. Qancha suti bor sigirimiz hozir? 20 litr suti bor mana. Sigirlarimiz katta bo'lgani uchun bozori ichida nisbatan sevga qilish biroz qiyinchilik yuzaga kelyapti. Orqa taraflari. Mana obunachilar
3-chi bolasi va bovoz 7 oylik bovoz variantidan hozir 15 million so'm savdo qilyapti, berilmayapti. O'zlari 22 million so'm kam bor deyshapti ushbu sigirimizda. Hozir savdo bo'lyapti. Egasidan so'ramoqchi. Assalomu alaykum. 15 litr suti bor ekan. Yelimlari yaxshi holatda, ana. Bo'yi bosgan joyida. Mana bu narsa ot so'ragan obunachilar uchun. Otimiz zo'r holatdagi bozordagi eng yaxshi ot mana bu. Uzoqroqdan olamiz. Hozir narxlar bilan sizlarni tanishtirib boraman otimizni. Aka, bozor savdo qildimi otimizni? Qancha qilishdi? 1.5 million berilmadi. Bu necha yashar otimiz hozir? 2 yashar. 2 yashar otimiz mana bu narsalar. Bular endi qaysi paroda bo'lyapti hozir? Olabay. Hali uloqqa chiqmagan bo'lsalari. Mingi bo'lgan yo'qmi? Hali mingi bo'lgani yo'q. Ana. Ana obunachilar yana bovoz variantidan. Sigirimizni narxlarini sizlarga tanishtirib boramiz. Suyaklari uzun. Aka, bozor savdo qildimi sigirimizni? Qancha deyapsiz o'zingiz? 11 deyapman. 11 deyapsiz. Bu necha oylik bovoz? Bu yaqin tug'adi. 10-15 kun tug'adi ekan. Nechinchi bolasiga bu? 4-chi bolasi. 4-chi bolasiga. Obunachilar, mana 4-chi bolasiga bovoz 10-15 kunning ichida tug'adigan variantidan. 11 million kam bor deyapti ekan sigirimizda. Mana obunachilar, Galland parola sigirlarimiz. Tog'a, bozorimiz savdo qildimi sigirimizni? 30 million qildim. Mana shu it bir donanimi yo jupigami? Jupini 30 million qilishni bermadingiz. Bu nechinchi bolasiga bo'g'oz hozir bular? YouTube'ga chiqaryapsizmi aka? Hech nima qilishyapti aka? 15 million qilish, 15 milliondan 30 million qilishibdi. Mana obunachilar. Hozir bo'g'ozi bu. Bo'g'ozmi? Mana bo'g'oz variantidan. Hozir orqa tarafiga o'taman. Bozorimiz ancha zich bo'lgani uchun iloji bo'lmayapti. Aka, bozor savdo qildimi? Savdo qildim aka. Qancha qilishdi? 6.5 millionga berilmadi. Bu nechinchi bolasiga bo'g'oz? Birinchisiga. Mana obunachilar, qisir variant. Ha, qancha qildi sigirimiz bozor? 8 million qildi. 8 million qilishni bermadingiz. Bu necha tuqqan? Tug'ilmagan. Hali tug'ilmagan. Ha, qisir variantdan. 8 million baho aytilibdi. Berilmadi mana sigirimiz.
Mana obunachilar yana qisir variantdagi sigirlarimizdan. Sigirimiz yaxshi. Kameraga tushmayapti. Uzr so'rab qolamiz. Albatta ilojini topib, imkonini topib siyomga qilyapman. Hozir bozorimiz zich. Rasa bozori suvda bo'layotgan paytda bo'lgani uchun biroz qiyinchiliklarga duch kelyapman. Hozir narxlar bilan shu sigirlarni tanishtiramiz. Aka bozorni savdo qildimi? Qanchadan qilishdi? 4.5 million. 5 million. Bu qisir hozir bular ikkalasi. Nechta bola tuqqan birinchisi qora? 3ta. Bu olachi? 2ta tuqqan. 4.5 million, 5 million savdo bo'libdi mana bu narsalar. Mana bu narsalar shu ko'cha donajimiz 5.5 million kam bor deyapti ekan. Ularchi kimdir? Obunachilar ko'cha donajlarimizdan hali yoshiga yetmagan bular. Yoshiga yetmagan. Bozor qancha savdo qildi? 7.5 jupiga. Jupiga 7.5 million savdo bo'libdi. Obunachilar yosh ko'cha. Mana bu narsalar ko'chat o'nadinlarimizdan yosh. Aka bozorimiz savdo qilyaptimi? Mana shu 3 million 200 dan bo'ldi. Mana shu 3 million 200 dan bo'ldi. 3 million 200 ming donasiga. Mana ishchadan qo'shilsa berib yuboramiz deyapti. 3 million 200 ming so'mdan donasiga qilishdi. Bular yoshiga yetmagan hali. Bozor bular 3 oylik bozor emas. 3 oylik bo'zaklar. O't bu oqi juda yaxshi ekan. Pasatirsak. Ana yosh ko'chat bo'zak so'ragan obunachilarimiz uchun mana videolarimiz. Mana bu narsalar sotilgan variantidan shved paroda 9 million 100 ming so'mga sotilibdi. Jupi mana ikkitasi sherigi. Ko'chadi mana jonimiz. 9 million 100 ming so'mga mana shu ikkita ko'chadi mana jonimiz sotilgan varianti. Shved paroda. Mana bu narsa ko'chat g'unajonlarimiz yana. Ana. Ey bo'lmasa chiqib o'chirib qo'yib mashinani. Assalomu alaykum. Bozorimi savdo qildimi? Qanchadan bo'lyapti? 55. 25. Mana. Donasiga 2.600-2.700 so'mdan bo'lyapti ekan. Mana bu narsalar yosh ko'chat g'unajonlarimizdan. Ushbu turdagi g'unajonlarimiz 3 million atrofida bemalol sotib olish mumkin. 3-4 oylik g'unajonlar. Olib baylab qo'yilsa yaxshigina foyda qilinadi ushbu sigirlarimizdan. Mana bu narsalar ko'chat navosi tarafiga o'tib oldik. Mana navos. Bular navos ha? Navoslarimiz ko'chat yosh. Hop, bozorimiz qancha qildi? 46 dan. 46 dan donasiga berilmayapti.
Bunlar hala yaşı götkeni mi yetmedi mi? Yaşı yok. Yaşı götkeni yok hala. Ana obunacılık Kıçat Navaslarımızdan. Hazırda 6 milyon 300 bin somdan bu hayatı yaptıyken. Koşan hafta satılı yaptıyken. Buladıken de arka disiyken buladı. Şu Navaslarımızı. Yaşıga yetken Navaslarımız. Mana obunachilar yosh ko'cha navoslarimizdan. Ha. Ko'cha navoslarimizdan. Ay, qanday. Qancha bo'ldi bozor? 67 qilishyapti. Berilmadi. O'zaro o'ta qo'ysa kerak. Mana ular 6700 so'mga berilmoqda ushbu navosimiz. Mana obunachilar, ko'cha navosimiz. Aka bozor qancha savdo qildi? 7.5 million deyapti ekan mana shu navosimizni. Opa, tepalaridan olib ko'rsatamiz. Bozor ancha zo'r hozirda narxlar o'rtacha. Olayotgan sotayotgan maza qilyapti bozorimiz narxlari. Ushbu turdagi navoslarni hozirda mana 6.5 milliondan 7 million so'mgacha olishingiz mumkin bozordan. Ushbu navoslar narxlari shu o'rtada. Mana obunachilar katta navoslar tarafdan o'tib oldik. Bozorimiz ancha katta. Ushbu bozorda ko'rib boradigan obunachilarimiz yaxshi biladi. Bu sotilgan variantdagi navoslarimiz. Hozirda mana haqiqiy bo'lgan narxlar va bo'layotgan narxlardagi mana obunachilar mana bu sotilgan navoslarimiz katta navoslar tarafdan o'tib oldik. Sizlarga haqiqiy bo'lgan narxlarni olib ko'rsatishga iloji boricha harakat qilamiz. Boshladik bu masa katta navoslarni syomkasiga ketdik. Mana obunachilar. Ushbu navoslarimiz 4 navosdi. Tepalardan olib ko'rsatib. Ushbu navoslarimiz 37.5 million so'm savdo bo'libdi. 4-chi burchakdagi oq bosh navos. 37.5 million so'm qilishyapti, berilmayapti. Mana hozirda ana savdo bo'lyapti. Mana obunachilar navo so'raganlar uchun qanchadan bo'ladi navolarimiz? 10 million, 8 million har xil bo'ladi. Har xil bo'ladi. Bu chaqadan qancha qilishdi hozir? 9 qilishyapti. Bunisichi? 8.5. 8.5 dan bo'ladi, mana 4ta 5ta. 8.5 milliondan. Ushbu qadar hammasi sizga. Ana navoslar. Kimga kerak bo'lsa, telefon nomer qoldiramiz, tog'a. Ha, bo'ldi. Hammasi shu tog'amizniki ekan. 8 million atrofida bo'lyapti ushbu narxlar. Mana shu ikki navosimiz 7.5 million so'mdan olinsa bo'laveradi. Bugun bozorga juda ham ko'p navos chiqdi. Qo'ldan kelgancha shunday qilib olib ko'rsataman. Mana obunachilar bu qirg'iz parodan. Qirg'iz parodanmi bu? Bu oq tumshuq. Qirg'iz paroda oq tumshuq. Mana aka bozor savdo qildimi? Qilishyapti. Qancha qilishdi navosimizni? 10 ming so'rashdi. 10 ming so'rashib bermadingiz.
1 yil boqilgan. 3 vaza qancha keladi hozir sizni hisobingizda? Har soni bor, 550 bor. 550 kilogram bor. Bunga qizil baylasizlarmi? Bloggermisiz? Nima bozor qancha savdo qildi navosimizni? 15 million 200 ming. Bermadingiz. Mana obunachilar, ushbu navosimiz 15 million 200 ming so'mga berilmayapti. Mana bu narsalar 3 million ovozimiz hozirda 16 million savdo qilishyapti. Berilmayapti. Ovozimiz yaxshi holatda ana. Rasa yemlangan. Buni ovozimiz 12 million savdo bo'ldi. Hozir berishmadi 12 millionga. Mana bu narsalar o'zimiz joylari ola parodan ovozimiz. Aka qancha savdo qildi bozor? 14 million. 14 millionga bermadingiz. Yo'q. 20 million so'mdan qatishyapti ekan hozirda berish. Magan narxi 13 million bo'lsa kerak. O'shna deyishdi, egasi yo'q ekan hozir. Mana bu narsalar shu navosimiz. Qanchadan bo'ladi yemlar bu? Sorti har xil bo'ladi hozir. Hozir mana shu qoplardagilar. Qanchadan bo'lyapti bular hozir? Bular 2000 so'mdan. Ha, bu qanaqa bu? Hop, bu o'sha vatni sexlarda chigitida tayyorlangan. Asosan qo'y mollari uchun yem. Bularchi katta qoptagilar. Bular ham shunaqa. Kilosi bir xil. Bular arzonroq bular. Qancha bular? Bular 1700-1600 so'm. Chigit necha bo'lgan? 2000 so'm. Bu qator bir xil hammasi. Bular ham shunaqa 2000 so'm. 2000 so'm. Bular 1400 so'm. Ko'proq olsa yana tushirib berasizmi? Tushirib beradi, 1300 so'm qilib beradi. Mana obunachilar. 1 yil sizlarga yem narxlarini ham olib ko'rsatib o'tyapman. Agar bu chigitlar qanchadan bo'lyapti? Nega 2800 so'm beryapti? 2800 so'm. Mana kilosiga 2800 so'm chigitlar. Zavodda qolishini aytasiz, to'g'rimi? Zavodda xotiladi, o'linglar. Ne oldu tam çıkardı? Ne oldu fotoğrafı? Bu kanaka suyu mu? Bu tahta güncara ya. Tahta güncara bu. Ne çıkıyor bu kilosu? Bu 2 yana bin bir ya. Bu muhaga faydası ne var bu? Muhaga fayda yüklü biraz da güncaradan anca küçüğü. Güncaradan küçülüyor bu ya. Hakikaten. Bir o boru bunu bir metre iki metre bir hafta birine onu sıra hazırlardı faydası.